Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, hurmatli musofirdagi qadrdonlar. Bugungi videoim bir insonning iltimosiga binoan qilinyapti. Ko'plab vatandoshlarimizni ehtimoliy bo'ladigan holatlardan qutqarib qolish uchun. Sizlar ko'zinglarni kattaroq ochinglar. Nima uchun hamma qo'yilayotgan videolarga e'tibor qaratmaydi? O'zinglar uchun xulosa qilmaysizlar, nimaga ishonasizlar, nimaga vaqtinglarni ayab qilasizlar? Men tushunmayman. Internetda ko'rilayotgan hamma narsa ham rost emas. Men sizlarga aytyapman, migratsiya bo'yicha chiqayotgan blogerlarning ko'pchiligini o'zini ko'rmasanglar dokument bermanglar. Boringlar, o'zini ko'ringlar, fakt bo'lsin, ishonmanglar. Hozir sun'iy intellekt ham kuchayib ketgan. Instagram tarmoqlarida hozirgi kunda shunaqa ko'p qallobliklar yuz beryapti. Odamlar hayron. Aynan adresini ko'ringlar Instagramda. Qayerda turibdi tekushi местоположенияsi Rossiya bo'lsa dokument beringlar haqiqatdan shunchalik o'ladigan bo'lsalaring. Tekushi местоположение Turkiya, O'zbekiston, boshqa hududlarmi? Ishonmanglar. Ular asosan Rossiya hududidan deport bo'lib ketganlar, yo bo'lmasam shu yerda kelib dokument sistemani jicha tushunib O'zbekistonda turib qalloblik qilishyapti. Hududga qaraydi jinoyat. Masalan, Rossiya hududida bo'layotgan bo'lsa jinoyat, O'zbekistonda u uchun javobgarlik yo'q. Agar u odam O'zbekistonda turib jinoyatni Rossiyada sodir etayotgan bo'lsa, Rossiya ham u uchun nima qilmaydi, qachon elchixonaga borsalaring, elchixona orqali hal qilsalaring bo'ladi. U problema bo'lib ketadi. Biznikilar, men o'zbek xalqiga tushunmayman. Bir narsani ushlasanglar, ushaysizlarda keyin jicha qiyinchilikka uchrab kelsanglar, Allohning yo'liga o'tib ketasizlar. Dalsh olib ketmaysizlar. Shuni hisobini ham olinglar. Sizlarda shunaqa azob bersa, shunchaki qo'yish kerak emas. Jinoyatchini jazolash kerak. Hozir nima haqida gap ketyapti? Shu Instagram tarmog'ida pasport yasab beramiz, VNJ yasab beramiz, sertifikat yasab beramiz, patent olib beramiz. Yana qo'ldan qo'lga berar ekan bular. Har bitta olinayotgan dokument, даже registratsiyani ham borib akoshkadan olasiz. Xazin bilan borasizmi, boshqa bilan borasizmi? Ichkarida harbiy formada o'tirgan odamlar olganlaringdan keyin u ishonchli bo'ladi. Masalan, pasport, VNJ, patent degan narsalar qo'ldan qo'lga berilmaydi. Faqat registratsiyani elektronniy bo'lishi mumkin. Ham xazaykangiz gosuslugadan qilib bersa elektronniy. Qolgan любой dokument qo'ldan qo'lga beriladi. Ya'ni harbiy kiyimda o'tirgan odamdan beriladi. Telefonda gaplashgan odamingiz qo'ldan qo'lga bermaydi sizga. Haqiqatan qo'l qo'yib qog'ozga oldim deb jurnalga qo'l qo'yib, keyin harbiy formadagi odamdan olsangiz ishonsangiz bo'ladi. Qolgan holatlarda ishonmang. Bitta vatandoshimiz Rossiyaga yaqinda kelgan va internet tarmoqlarida 250 ming rublga grajdanstvo olib beraman degan odamni videosini ko'rgan va unga ishonib 250 ming berib uyidan pul chaqirtirib, o'zi Rossiyaga yaqinda kelgan, tushunmaydi qonun qoidani, internetda ko'rib qolib, hamma gapiga ishonganda pasport olgan, подделка pasport. Keyin uni politsiya xodimlari to'xtatganda o'sha qalbaki pasportni taqdim qilgan. Qalbaki pasport ko'rib turibsizki, u politsiya xodimlari uni ko'rgan deb bilgan qalbaki ekanligini. Sraz olib borib уголовное дело ochib, hozir SIZOda yotibdi ekan. U internetdan sotib olganini ko'rsatganini foydasi yo'q, chunki o'zi xohlab shu narsani qonunni bilmasligi siz jinoiy javobgarlikdan ozod qila olmaydi. Ota-onasi ham hozir Rossiya hududiga kelishgan, shu bolani olib chiqamiz deyishyapti, lekin hech qanday olib chiqishi iloji yo'q bu bolani, chunki u jinoyat sodir qilib bo'ldi. O'z xohishi bilan o'zi 250 ming pul bergan. Hozir u odamni izlasalar, u odam lokatsiya bo'yicha O'zbekistonda shu qilib bergan, internetdan olingan reklama bo'yicha u odam O'zbekistonda 250 mingga pasport qilib berib, tipa bu odamga registratsiya adreslari ham urilgan, pasport qilib bergan. Shu Instagramda ko'rib qolgan ekan. Endi ota-onasi mendan yordam so'rab telefon qilishdi. Men endi yordam bera olmayman, chunki bu narsani hech ham iloji yo'q. Yolg'on gapirib bu odamga unaqa qilib beraman, bunaqa qilib beraman degan foydasi yo'q. Bu как положено jinoiy javobgarlik 3 yildan 8 yilgacha, ko'p bo'lsa 5 yildan 15 yilgacha so'roq bilan ketishi mumkin bu bola. Endi bu ham jinoyat qurboni bo'lgan, lekin buni o'zi ko'r-ko'rona u qilib beraman desa ishonib ketish kerak emas-da. U internetdan ko'rish kerak, qanaqa qilib olinadi, qonunlar jicha bo'lsa ham o'rganish kerak. Rossiya hududiga kelganlardan keyin Rossiya qonunlarini bilmayman deganlaring bu sizlarni jinoiy javobgarlikdan ozod qiladi degani emas. Qonunlarni bilishlaring kerak. Endi pasport degani sizga pulini bersam, tем более 250 ming вообще нереальный-da. Hozir olishlaring mumkin. Urushga borsanglar tez olasizlar. Yo bo'lmasam boshqa qonuniy yo'llar bilan olsanglar bo'ladi. Unda ham eng tez olinadigan variant bu urush. Boshqa hech qaysi variantda tez ola olmaysizlar. Keyin mana bu internet tarmoqlaridagi birorta yangiliklarga ishonmanglar. Hozir mana pasportlarni qo'yyapti. Nima u? Ultrafioletkada yongan holatda, ultrafioletkada yonaveradi. Rangga jicha ultrafioletka qo'shib pechat bosib berishadi.
u narsa qilish oson, u uchun sizlar ishonib ketmanglar. Yana bir narsani, qog'ozlari fakt ushlab ko'rganlaringda ham kartonga o'xshash qog'oz, u qog'oz haqiqiy qog'oz emas, haqiqiy qog'oz unaqa bo'lmaydi. Men tushunmayman-da. Yana odamlar intervyu beryapti. Palonchi akajon, rahmat kattakon, sizdan oldik, ishonchli ekan. Shu odamlar o'zini ham ushlab sekin-sekin jinoiy javobgarlikka tortish kerak. Reklamaga 5 ming so'mga, 10 ming so'mga tushib bergani uchun. Men internet tarmoqlarida mana shunaqa, Instagramda mana shunaqa qilib odamlarni aldayotgan, odamlarni ushlashlaringni ichki ishlar organlaridan so'rayman. O'zbekistondan ham, Rossiyadan ham. Normalniy haqiqatdan odamlarga yordam berayotgan, haqiqatdan bezashib ishlayotgan odamlarga tuhmat qilib qamagandan ko'ra, azob bergandan ko'ra, mana haqiqatdan ko'zini kuppa-kunduz uyib olayotgan odamlarni ushlasanglar, hamma uchun foydali bo'ladi deb o'ylayman. Keyin vatandoshlar ko'zinglarni kattaroq ochinglar. Rossiya hududiga kelganinglarda hech qachon VNJ sizga srazi berib qo'yiladigan dokument emas. U sizga registratsiya emas, qo'lingizga mah deb pulni bersangiz berib qo'yadigan. Vallomati ham bera olmaydi, faqat prezident berishi mumkin uni sizga. Unda ham pasport prezident topshiradi. Zvezda, super zvezda bo'lsanglar, masalan, Amerikadan kelgan aktyorlar, Yevropadan kelgan aktyorlar, boksyorlar, shu o'zini davlatida soliqdan qochib, yo bo'lmasam birorta anaqaga siyosiy hujumga uchraganlarni ko'rganmiz, prezident o'zi qo'li bilan pasport bergan, xush kelibsiz deb. Lekin siz o'zingizni qanaqa tushunasiz bilmadim. Rossiyaga yangi kelgan, shu O'zbekistonda yurgan bolachalar qonunni tushunmayapsizlarmi, ko'rmayapsizlarmi bilmayman. Agar qonunlarni tushunishni, bilishni xohlasanglar, meni sahifamga obuna bo'lib, videolarimga like bosib tursanglar, men albatta har kuni siz uchun foydali bo'lgan xalq og'zidan olingan, masalan, mana yoshgina bola 250 ming bilan pasport oldim deb qamalib ketdi. Sroklari hali aniq emas, sud ishi ketyapti. Dalish yoritib boramiz va videomiz oxirida ko'rsanglar bo'ladi. Internet tarmoqlarida odamlarni aldab reklamalar qo'yayotgan odamlar sahifalari bilan men o'zim qo'yganman bir ikkitasini ko'rib, iloji bo'lsa hech qaysiga obuna bo'lmasdan bularni blokka tiqib, yo bo'lmasam banga zaявление yozib, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Iloji bo'lsa ko'rmanglar. Iloji bo'lsa umuman xizmatidan foydalanmanglar. Bular hammasi oxiri sizlarni qamoqqa chorlaydigan uslubalar. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Agar yaqin qarindoshlaringiz Rossiyada bo'lsa, bemalol mana shu videoni jo'natib qo'yinglar, chunki ko'pchilik uchun foydali va manfaatli. Sahifamga obuna bo'lib, videomga like bosinglar. Bu yerda hech vaqo yo'q. Senga yolg'on gapirishgan. Qayt! Va nihoyat qoyil. Tezroq meni birortangiz suratga oling. Insta zamirlarim orasida bu ajoyib hitga aylanadi. Xo'p, bo'ldi, tushundim, bo'ldi, jimman, jim. Assalomu alaykum. Mana qo'limga benzin oldim. Judayam zo'r kачествоda. Yuzat akaga kattakon rahmat. Yuzat aka cho'tki qilyapman. Tez va ishonchli. Voy, endi o'zingga buyursan ishing. Sanki seni görene kadar olanlar oldu, esirin oldum, ilacım buymuş benim. Do'stlar, orzuyimizga yetdik. 34 yil orzu qildik va bunga erishdik. Mehnat, shuncha sabr. Barchangizni tabriklaymiz. Butun O'zbekistonni. Bu hammamizning g'alabamiz. Har biringizning g'alabangiz. Xavfsiz ekran. Dilmurodjon, sizga kattakon rahmat. Baraka toping. Mana bitta jitilsamiz avvaldik. Allohga shukr. Aka olib olib xursand bo'ldim. Katta rahmat Abdulhamid aka. Sizga duo qilaman. Savob ish qildingiz. 10 yil kutgandim buni. Ilohim, doim bor bo'ling. Bolalaringizni baxtingizga sog' bo'ling. Olib xursand bo'lib yig'lag'larim kelib ketdi. Boshida ishonmagandim, endi ishondim.
Endi boshqalar ham qildiramiz deyapti. Katta rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Здравствуйте, я недавно делала регистрацию у Бахадира Зафарова, и в течение 5 дней мне пришло уведомление о регистрации. Проверила через QR-код, все хорошо, регистрация есть, всем рекомендую.